بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته محترم دين قردش لرمز aka ukalar opa singillar farzandlar hamma hammalaringizni bu yil boshimizga soyabon bo'lib kirib kelayotgan muborak ramazon oyi bilan chin qalbdan tabrik qilishga ijozat bergaysiz alloh subhanahu va taolo bu ramazon oyini barcha mo'min musulmonlar qatori bizning vatanimizning mo'min musulmonlariga ham xayrli barakotli ser serbaraka juda ko'p yaxshiliklarga kon bir oy bo'lishini nasib etsin har yilgi bo'ladigani kabi bu yil ham mo'min musulmon bandalar muhammad mustafa sollallohu alayhi vasallamning ummatlari muborak ramazon oyini o'n ikki oyning sultonini juda ko'tarinkilik ruhda intiqlik va shavq bilan kutib olmoqdalar chunki imon e'tiqodli har bir inson bu oy yilning o'n ikki oyi ichida eng fazilatli oy ekanligi eng barakotli oy ekanligi bu oy ay rahmat oyi mag'firat oyi do'zaxdan ozod bo'lish oyi ekanligini yaxshi biladilar ana shu e'tibordan bu oyga ko'rilayotgan tayyorgarliklar juda ham ko'tarinki ruhda qani endi bu oy tezroq kelsayu uning kunduzlarining ro'zasini tutsak kechalarining ibodatda tarovehda xatmi qur'onda bedor o'tkazsak degan orzu bilan umid bilan kutilayotganligi hammaga ma'lum alloh va taolo ana shu orzu qilib kutgan oyni barchamiz uchun xayrli barakotli yaxshilikka kon gunohimizni mag'firat bo'lishiga sabab bo'ladigan oxiratda jannatni to'ridan joy olishimizga sabab bo'ladigan oydan qilsin bu yilgi ramazon oyi alohida bir shukuhga ega bu oy bu yilda yoz chillasida kelmoqda yinni bizni diyorimizdagi va balki butun dunyodagi eng issiq oyida kelmoqda ramazon so'zining o'zi ba'zi kitoblarimizda yozilishicha arabcha ramzo so'zidan olingan ramzo degani o'ta qattiq issiq degani ramazoni sharif ro'zasini tutmoq dastlab farz bo'lganda ana shu o'ta qattiq issiq oyiga to'g'ri kelganligi uchun ramazon deb nomlanib qolgan deydilar ulamolar ana bizga o'sha dastlabki ro'za tutish tarixini eslashga bir sabab tug'ilyapti ana shu paytdagi rasuli akram muhammad mustafa sollallohu alayhi vasallam boshchiligidagi sahobalar dastlabki ramazon ro'zasini tutish holatlari u vaqtdagi fayzu futuh u vaqtdagi xayr barakot hammasi xuddi bizni boshimizga qayta kelayotgandek bo'lmoqda mana shu fursatlarni g'animat bilmog'imiz alloh subhanahu va taologa chin dildan ramazon ibodatini qilish ila qurbat hosil qilmog'imiz biz uchun zarurdir ana shu e'tibordan bu oyni ro'zasini juda katta bir ixlos bilan tutmog'imiz bu qulay fursatdan iloji boricha ko'proq foyda topmog'imiz lozim bo'ladi ramazon oyini kunduzlarini ro'zasini tutish kechalari xatmlarda tarovehda tilovati quronda va boshqa turli nafl ibodatlarda o'tkazib ajr savob olish bilan birga ramazon oyi yana rahmat va shafqat oyi hamdir ya'ni mo'min musulmon insonlar bir birlariga rahmat ko'rsatish karam ko'rsatish shafqat ko'rsatish mehribonlik qilish oyi hamdir har yili ramazon oyida mana shu mavsum ham o'zini ko'rsatadi boy badavlat o'ziga to'q odamlar saxiylik eshiklarini keng ochib muhtoj dindoshlariga yordam berishlari ularni iftorliklari saharliklaridan xabar olishlari kiyim kechaklari boshqa ehtiyojlarini qondirishda xayri ehson qilishlari asrlar osha musulmon ummatini siymosi bo'lib kelgan har ramazonda saxiylarni eshiklari keng ochilgan u yerdan imkon topgan muhtoj insonlar foydalanishi yo'lga qo'yilgan bizni yurtimizda ham qadimdan ana shunday bo'lib kelgan bu safar ham xuddi ana shu an'anani davom ettirmog'imiz lozim imkoni bor mo'min musulmonlar mahalla ko'yda qavmi qarindoshlari ichida tanish bilishlari ichida ehtiyoji bo'ladigan bo'lsa o'sha ehtiyojlarini qondirish ularga xayri ehson qilish va ularni savobidan xayridan barakasidan umidvor bo'lishlari juda ham yaxshi bo'ladi shu bilan birga mehr muhabbat ko'rsatish doirasida bir birlari bilan arazlab qolgan insonlar arazlashib qolgan insonlar yarashib olishlari xususan qavmi qarindoshlar ichida shunga o'xshash tushunmovchiliklar bo'lsa ularni hammasini bir chetga surib bir birlarini kechirib ahil inoq bo'lib avvalgidan ham bir yaxshi holatga o'tishga urinishlari ramazon davrida juda qulay fursat bo'ladi barcha yaxshiliklarni olg'a surish yuqori ko'tarish yaxshiliklarga amal qilish yaxshi niyatda bo'lish yaxshi ibodatda bo'lish yaxshi ehsonlarni qilish yaxshi muomalada bo'lish ramazonning siymosidir ana shu e'tibordan avvalgi yillarda tarqalgan ba'zi bir noxushliklarni takrorlamaslikka urinishimiz kerak xususan oy issiq kelganligi sababidan u bo'pti bu bo'pti mish mishlar tarqatib saudiyani muftiysi peshindan keyin bir demak stakanda sovuq suvdan ichib olsa bo'laverar ekan deb patvo chiqaribdi de, palonchi suvga tushib kallasini chiqarib ko'milsa cho'milsa bo'lar ekan debdi de, kabi bo'lmag'ur gaplarni tarqatmaslik kerak ba'zi bir tushunmagan odamlar bunday gaplarni gapiradigan bo'lsa ularga tushuntirib o'sha yerni o'zida buni tarqatmasdan yo'q bo'lib ketishini yo'llarini ko'rish kerak allohni ibodatini yengil sanamaslik kerak bu ibodatni ulug'lash e'zozlash qur'onda va hadisda qanday kelgan bo'lsa shunday ado etish payidan bo'lib urinmoq lozim bo'ladi shu bilan birga Ramazon sharif ham har doim takrorlaganimizdek quron oyi ilm ma'rifat oyi ham hisoblanadi shuning uchun mana masjidlarda juda ko'p masjidlarda bu yil bizni o'zbekistonimizda alhamdulillah yetti yuzdan ortiq sakkiz yuzga yaqin e, masjidlarda xatm bo'lishi e'lon qilindi yana xohlovchilarga ruxsat borligi e, bu ham e'lon qilindi albatta bu juda katta bir e, demak bayram hisoblanadi mana shu xatmi qur'onlarni ham tarohidlardagi sifatli qilib go'zal qilib chiroyli qilib o'tkazmog'imiz kerak qur'oni karim o'qish imkoni bor insonlar qur'oni karimni mana shu ramazon oyida bir marta ro'yxatdan o'tkazib xatm qilsalar nihoyatda yaxshi bo'ladi bunga ko'p kishilarimiz erkak ayollar odatlanganlar boshqalar ham bu narsani o'rganishlari bu ulug' ishni amalga oshirishga odatlanishlari kerak rasuli akram alayhissalotu vassalom o'zlari shaxsan har yili ramazonda qur'oni karimni avvalidan oxirigacha jabroil farishta alayhissalomga o'qib o'tkazar edilar vafot etadigan yillari ikki marta qatm qilganlari sobit va sahih hadislarda mavjuddir shunga o'xshash yana boshqa xayr yaxshilik ibodat ajr savobga sabab bo'ladigan ishlarni ramazon oyida ko'p ko'p qilib bu oyni fazlidan karamidan barakotidan foydalanib qolishga urinmog'imiz barchamiz uchun xayr baraka manbasi bo'ladi ko'ngillarni ochiq qilib ramazonda ollohnin rahmati nozil bo'lishi duolar to'xtovsiz qabul bo'lish paytlari ko'pligi e'tiboridan duolarda ham ishtiqod qilishimiz kerak duoni o'zi ibodat ekanligini unutmasligimiz kerak duoni quruq uni ber buni ber deb emas butun vujuddan ollohga ibodat sifatida chin dildan qilmoq kerak ana yani shunda olloh ibodatga savob berish jarayonida duolarni ijobat qilishligi eng ulug' maqomlardan biri bo'ladi alloh va taolo kirib kelayotgan ramazonni barchamizga xayrli barakotli qilsin o'zimiz kutgandan ming marta afzal o'tishini nasib etsin siz azizlarning barchalaringizni yana bir bor kirib kelayotgan ramazoni muborak oyi bilan tabrik qilaman chin qalbdan tabrik qilish bilan birga alloh taolodan iltijo qilib duo qilib so'rab qolamanki alloh taolo bu oyni barimiz hammamiz uchun g'animat fursat qilsin undan ko'proq foydalanishimiz yomonliklardan chetlanib yaxshiliklarni ko'paytirishimiz جاناتن جای آرششون خلاقانش درامزنه، قبول قبل دان درجه ده، اللهانو حضور ده، دعایتش نصیب بزن. و آخر دعوانا، آن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبرکاته.